Assalomu alaykum, aka ukalar. Sigirni zo'rini olaman. O'zim maza qilib sigir qilib sog' ichaman deydiganlar. Mana bak nima deyapti? Bolasi bu qocha. Российский номер один kelib qolibdi. Shohjahonga mana, xudo xolasa. Bolasini qarang, angina 10 kun. Molni chempion ekan, akalar. Mol o'ta bo'ychan narsa. Olibdi, вообще chiroyli narsa, akalar. Kelgan narsa, aka. Jonivor ham ama O'zini o'zi maqtaydi. Bolasi ham вообще original ekan. Bolasi ham отдельно bitta tema ekan, akalar. Xudo xohlasa dahshat bo'ladi, Nodir aka. Urug' ekan shekilli o'zi, bolasi ham haligi buldo'ylar o'xshaydi kallalari ham. 70 lik buqa bo'ladi, aka. Xudo xohlasa 10 kunlik bo'ldi. Qo'yiladi-yu sira sotiladigan variant ekan, akalar. Joni sog'lig'i uchadi. O'zim maza qilib sigir qilaman deydigan akalarga tavsiya qilamiz. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Soybo'y Varashlikda turibdi, akalar. Shoshilamiz, akalar. Сразу qo'yiladi-yu сразу sotiladi. Suti bemalol beryapti, Nodir aka. Qancha? Bolasidan tashqari 13 ta 14 ta. 13 ta 14 ta sog'ilyapti. Hozir ko'pirtirish emas, aka. Sog'ib hozir ko'rsatib beriladi. Sog'ib ko'rsatib beramiz. Jonivor mana. Mashalloh. Bak nima deyapti? Bak. Yuvoshlari ham o'ta yuvosh ekan, akalar. Bola ham bitta temasi. Bolasi o'zi bitta tema ekan haqiqatdan ham mo'min. Kallasi yo'qdi boru, bolasi boru. Kallasini baqa bir 10 bor. kunlik o'zaga o'xshaydi emas, 10 kunlik bo'ldi. Kallasini bir bor baqa. Jonivor, mana uni qaranglar. Gibrid. Bu o'zi gibrid shekilli-da. Buqa bo'ladi, Nodir aka. Bo'ldi, sog'ib ko'rsatib beraman. Tishini bitta ochib ber. Tishini ham ichkarida ochib ko'rsatib. Ha, sog'ilayotganda ko'rsatib bersan. Uchinchi bolasi. Shoshilamiz, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati Qo'shtepada. Ketdik. Sog'ib ko'rsatib beramiz, uka. Yetala. Jonivor mana. Ketdi mana. Molimiz. Agar Sog'ib ko'rsatib beriladi, akalar.